assalomu alaykum mebel obzor kanalining qadrli obunachilari hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz oshxona mebeli buyurtmasi bo'yicha navbatdagi manzilimizga yetib kelganmiz andijon viloyati qo'rg'ontepa tumaniga obunachimizni uyiga kelganmiz bundan 10 kun gün, 12 ikki oldin adashmasam kelib razmerlarni o'lchab ketuandik mana shu 4 metr joyiga bu tomonda xolodilniksiga joy tashlab ketilgan xolodilnik bilan to'rtu yetmishgacha qilingan общий şey razmeri shu joyga ko'rib turganinglardek judayam chiroyli qilib joylab berdik bizga obunachimiz rossiyadan turib zakaz qildi buyurtma qildi va tayyorlash jarayonida shu o'n ikki kunni ichida o'n kun o'n ikki kunn ichida rossiyadan o'zi kelib bu yerda kanalizatsiya montaj ishlari bor edi shularni qilish kerak edi kelib qilib berdi ilgari kuni kelgan ekan bugun olib kelib установкаlarni qildik mana mebelimizni ko'rib turganinglardek mana bu yerda холодилnikiga joy tashlab ketilgan mebelimizni o'zini razmeri to'rt metr bo'lgan balandligi ikki yarim metr bo'lgan mana bu tomondan yaxshiroq ko'rinar ekan mana общий ko'rinishi videodan ko'rib zakaz qildi shu haytek fasonimiz mokriy atrofi ichi коричневый shu rang yoqqan ekan bitta bozordagi mebellarimizni оbзoр qilib chiqargan videoyimiz boredi shu videoyimizni ko'rgan ekan um, o'sha qator turgan mebellarimizni orasidan um, shunisini tanladida kafelini однотонный qilib bering dedi, berin dedi. kofe choynak rasmi bor kafelida rasmi bo'lmasin dedi однотонный bo'lsin dedi buyurtmasiga de mos qilib o'zgartirib berdik gazlari viteshka мойка смеситель ichida sushilka bor hozir ochib ko'rsataman bu yerda kargolari ham bor bunaqa narsalari ham komplekt hamma narsasini biz o'zimiz olib keldik mebelga qo'shib hech narsa olgani yo'q uy egasi холодilник olsa bo'ldi o razmerlari to'rt metr balandligi ikki yarim metr naborlari bilan kafeli ham ichida mana mebelga yopishgan holati devorga emas

bir xilga o'xshab turibdi lekin bu tomonga o'tganda коришневый bo'lgan ichki qismi полностью коришневый shunda tashqi qismi мокрый asfalt rangda bo'lgan bunaqa palasalar fatonlarni yani, ham qo'yib berdik o'ziga xos chiroyli chiqdi mana hop bu shkafni ichlarini ko'rishinglar mumkin mana shkafni ichlari polka и boshidan aytib qo'yay mana oshim oshiq alsidi firma vakuumniy oshim oshiqimiz yaxshi varianti vakuumda arzon emasna o'zi sekin yopiladi keyin qirg'oqlari pвh kromka ko'chmaydi suv tesi ichiga o'tkazmaydigan germanskiy stanoyda qilinadi bu narsa i keyin e korpuslarni ham полностью pvh kromkada ishlab berganmiz pvh kromka suv tesi ichiga o'tkazmaydi ko'chib ketdi de degan narsa bo'lmaydi e bu degani hozir hamma detali germanskiy stanoydan o'tkazib <tığımız> chiqilgan o'zi uh, yopiladi uh, joylashuv tartibi qirq santimetrli shkaf oltmish santimetrli рабочий stol gazовый pлита vitijka uh, yarim metrli рабочий stol moyka uh, bu hozir удиnиtelga ahamiyat bermaysizlar bu tepadan tushgan удинител ekan bu yerda yana sakson santimetrcha raбочий stol va oltmish santimetrli shkaf bilan tugatilgan общий размерi bu yerda mana kargolarni ko'rishinglar mumkin kargolarigacha qo'yib berdik narxini hozir aytaman obunachilar gazliy plita luksel firma турецкий uchtasi gazga yonadi bittasi tokka o'zida spichkai burasanglar bo'ldi yonadi bu tokka suqiladi bu ham tokda ishlaydi palta uchalasiga gazga ulanadi tagida gazga ulanadigan joyi bor ho'p vitichkamiz tagi setkali vitichkadan qo'yilgan uch abarotli yaxshi variantidan uch yillik garantiyalari bor vitishkani uch qator g'aladon g'aladonni roliklari ham vakuumniyda ishlangan и moykasini ko'rishinglar mumkin qora ici chuqur o'sha qalin qimmatroq moykamiz и смесителni ham ko'rishinglar mumkin bu yoqqa bu yoqqa buriladigan и keyin bu yerda nimalari bor to'plab charchib chiqaradigan rejimlari ham bor dozator bu suyuq sovun gel quyadigan tagida bochkachasi bo'ladi buni bu yerda suv sushelkasi bor mana ko'rishinglar mumkin tarelka china piyala tepasiga tarelka qo'yiladi bu tepada etajiga pastda etajiga chini piyala suv to'planadigan patnisi bor mana kelib chiqadi hop yopilishlari vakuum qolgan joylari полностью polka qilingan mana ko'rishinglar mumkin idish tovoq obo'laveradigan so so mana polniy polka shkafida ham bitta g'aladoni bor kattagina bu ham vakuumniy i keyin uchinchi etaji ham полностью polka ichini ichiga narsa solibora bo'ladi bunga qo'li yetishi qiyinroq stol qo'yib chiqadi kunlik ishlatadigan narsalarni bu yetga solsa haftalik oylik ishlatadigan kamroq ishlatadigan narsalarni sklad sifatida tepaga sol bo'lveradi ho'p obunachilar mana hamma ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha aytdim xudo xohlasa endi narxiga keladigan ke bo'lsak bir metrini ikki million yetti yuz ming so'mdan yasaganmiz bir metr deganda mana shunday bir metri bo'ladi u narxni ichida kafeli ham bor endi metrdan tashqari qo'shilgan narsalar gazviy plita qo'shimcha narsalar mana vitishka moyka сместитель sushilka kargolari qo'shilgan mana shu sanab o'tilgan narsalarini ham qo'shib ichida qilib aytaman hozir tоchный narxi esimda yo'q mebelni quruq o'zi narsalarsiz nechi pulu e, bularni qo'shganda necha pul bo'lgani esimda bor xullas o'n besh million to'qqiz yuz ming so'mga obunachilar shu e, ko'rib turgan holatinglar andijondan qo'rg'ontepaga olib kelishlari ichida bo'lgan kelib o'lchash xullas shu narxni ichida bo'lgan hamma narsasi kargo gazviй plitа vitiчкka мойка сместитель сушилка hammasi ichida o'n besh million to'qqiz yuz ming so'mga shu holati tayyor bo'ldi доставка установкаlari bilan e, gazlar endi hozir obunachilarimizda e, savol tug'ilishi mumkin bir metr ikki million yetti yuz ming so'mdan deyapsiz to'rt metr ekan ikki million yetti yuz mingni to'rtga ko'paytirsak o'n besh million to'qqiz yuz ming so'm chiqmayaptiyu deydigan obunachilarimizga tushuncha de, bermoqchiman ikki million yetti yuz mingni to'rtga ko'paytirasizlarda gazвый plita vitishkaga narx qo'shilgan ikki million ikki yarim millioncha salkam kam ikkita sushиlkamiz kargo yana bitta suшилka bunga bir million qo'shilgan bir million ikki yuz ming so'm мойkа смесительga qo'shilgan shu narxlarni qo'shsanglar o'n besh million to'qqiz yuz ming so'm kelib chiqadi obunachilar obбzorimiz o'z nihoyasiga yetib qolyapti kimga shunaqangi mebellarimiz kerak bo'lsa qiziqarli bo'lsa bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilishinglar mumkin telegram yoki whatsappdan ham yozsanglar albatta javob qaytaramiz kamchiliklari bo'lsa obzordagi kamchiliklar bo'lsa komentariya yozinglar xudo xohlasa javob qaytaraman yaxshi kuninglarni xizmat qilib beramiz yana bundan boshqacha joylar bo'lsa ham ranglarni o'zgartirib ham qilib berramiz bu rossiyskiy laminat akrildan desanglar akrildan laminatdan desanglar laminatdan ranglarni o'zgartirib xohlagan stilda xohlagan rangingizda yasab berishimiz mumkin mebel obzor kanalidasizlar sizlar bilan hoji akmal jo'rayev video yoqsa bitta layk like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasiz keyingi videolarda ko'rishguncha e'tibor uchun hammaga rahmat